Assalomu alaykum YouTube kanali a'zolari. Sog'-salomat bo'lsinlar. Musofir yurtda yurgan aka-ukalar, opa-singillar. Mana karantinlardan chiqib olib, sekin Surxondaryoga keldik, Xudo xolisa. Sizlarning duoyinglar bilan. Yaqin sog'lig'i qo'yib olib tushgan ekan. Shunaqa ko'rsangiz, o'zasini qilamiz, Xudo xolisa. Sangardak tog'lari. Yo'l chiqib ketuvish. Qo'yib pastga olib tushgan ekan. Manzaraga gap yo'q. Asoq bo'lmanmi? Ha? Mana o'qotgan oqmi? Mana oqmam, ko't oqmasmi? Qani turg'izib oq.
Aç sarı o eken de. Çıkaz o tabi. Thank you.
Yeah, uzr xufarga. Xufar.